yangi loyiha qurdik bu loyihamiz qanaqa loyiha bu aynan notni tushunmagan odamlar <gülüşmeler> uchun ko'proq men itichiman itga qanaqa not olishim kerak ikkinchi muammo notlarning gersida ya'ni protsessor gersida bundan o'zi umuman kerak emas bo'masan to'rt odam sakkiz qilish kerak emas misol uchun odiy holatda koroy uch koroy esh koro yetti karoy to'qqiz to'rtta protessor boroa yaxshi narxlari shunaqa arzon qilib beramiz har bir notlarimizni butun viloyatla butun o'zbekistonda viloyatlar bo'ylab pochta qilib beramiz pochta puli o'ttiz to'qiz ming so'm qirq million atrofia chiqadi misol uchun uni raumi to'rt bo'lsa sakkiz qilib beramiz ss qo'shib beramiz xullas uni noutbukdi kuchaytirib beramiz shunaqa servi bor o'zimizda bu hozir shunchaki kirish bo'ldi inter qism bo'ldi keyingisia judayam ajoyib qilamiz assalomu alaykum hurmatli kramimiz a'zolari mana bugun biz yangi yangi loyiha qo'l urdik bu loyihamiz qanaqa loyiha loyiha biz oldinlari notbutklarni faqat narxini aytgan bo'lsak faqat chunki ko'pchilik odamlar narx qiziqdi hamma faqat narx haqida o'ylaydi endi biz shu o'zimizni hammadan kelib tushgan takliflarga hisobga olib endi noutbuklarni qisqa обзор qilamiz o'zi qaysi noutbuk nima kerak men aytiqchiman iytga qanqa noutbuk olishim kerak men ofisga ishlatishim kerak bugalteriyga qanaqa notbuk kerak degan savol ko'p bo'lyapti o'sha uchun endi har doim ikki hafta bitta olgan bo'lsak endi bir haftani o'zida ikkita video olamiz bitta videomiz o'sha notbukni o'zi haqida obzor bo'ladi ikkinchi videomiz noutbukni narxlari haqida bo'ladi biz hozir bu videoni o'zida ham narxni aytamiz va noutbuk o'ziga to'liq berib ketamiz misol uchun hozir boshlaymizki ofis uchun qanaqan olish kerak ofis uchun qanaqa notot olish kerak misol uchun offis qanaqa excel word pay va hokazo misol uchun kino ko'rish qo'shiq eshitish buxgalteriya ishlariga qanaqa nob bo'lishi kerak hammasi misol uchun shunaqa ichiga o'sha haqida tavsiya beramiz demak o'zi ofisga qanaqa notbut olish kerak birinchi o'rinda qanaqa not bo'lishidan qat'iy nazar misol uchun uni ichida xotirasi to'rt gigabayt ram bo'lsa yaxshi ram ya'ni xotirasi to'rt giabat bo'ladi ssd esa sd xotirasi esa ikki yuz ellik olt bo'ladi biz misol uchun aynan maaa aynan bitta bu noutbuk masalan lenovo lenovo qirq yigirma seloron qirq yigirma seloron bu yangi yangi pokoleniya hisoblanadi bunda buni yangisi narxi ikki yuz dollor chiqadi рабочий ya'ni qisman ishlatilgan bir hafta bir oy ikki bo'ladi bularni narxlari bir yuz yigirma biryuz bir yz o'ti chiqadi bunda bunda misol uchun xotirasi ssd xotira ikki yuz ellik olti va to'rt gigabayt ram bo'ladi bular bemalol shu ofis ishlariga hisobotlar undan tashqari printer olab printerda nima chiqaraman desa ham bemalol mana shu o'zida qilaveradi keyin noutbuklarni olayotganda ularda pulni nima uchun nimaa farqlanadi birinchi o'rinda uni ichki parametrlari keyingisi uni ko'rinishi va ekranidan ekranlarida farq qilinadi buni ekrani oddiy ekran shu sredniy ekran hisoblanadi bunda ekranining kachistvasi hd ekran ya'ni bu juda yuqori darajada tiniq emas mana bunaqa qaraganda yoki yondan qaraganda noutbugimizda ekranlar uncha yaxshi uncha ko'rinmaydi o'shaning uchun ham sifatga yarasha pulga yarasha naqd bo'ladi bular bularni narxlarini agarda bularda ikki xil xotira bo'ladi d xotira va ssd xotira buni o'zi buni o'zi zavodskoy ssd xotira bilan chiqqan agar xohlasangiz hd xotira qilsa ham bo'laveradi qo'shimcha qo'shsa bo'ladi bemalol bularda en to'rt ming seon en to'rt ming qirq yigirma keyin ikkinchi ikkinchi muammo noutbularning gersida yani prosesor gersidabundan bundan bundan besh olti yil yetti yil oldin hamman gerslari ikkiyu qirqdan boshlanadi yoki ikkiu o'ttizdan boshlanardi ularda turbo turbo rejim bo'lmagani uchun eng yuqori cho'qqisini qo'yib qo'yilardi misol uchun hozir bu seloron protsessorimiz qirq yigirma bunda uh, turbo rejim bor unda gersa bir bir bo'lgani bilan ham ikkiyu o'ttiz ikkiyu yigirmagacha -e ko'tariladi ishlash vaqtida sizni nima qanaqa ishlatgan ishlatishingizga qarab shuning uchun bularn narxlari leno qirq yigirma seloron to'rtga ikki yuz ellik olti yoki sakkizga ikki yuz olti qilish ham mumkin bemalol bu narxini tekshilib beramiz shunaqa narxlar yana yana undan tashqari misol uchun noutlarimiz hamma uchun bu ham xuddi shunaqa lenovo qirq yigirma ko'rinishi blurag rangda bu unga nisbatan unga nisbatan yaxshi rivojlangan sababi bunda o'zi zavodskoy ram sakkiz bo'lib chiqadi va ikki yuz elo ssd ko'proq ko'proq misol uchun bitta vaqt o'zida bitta vaqt o'zida besh oltita anaqa qissangizx ochib qo'asiz ex ochasiz w ochasiz telegram ochsangiz ham uncha qotmaydi qancha maa miyasining misol uchun buni rami nima uchun kerak o'zi aslida oddiy holatda tur bilan sakkiz farqlanmaydi o'zi umuman kerak emas tumasalan to'rt odam sakkiz qilish kerak emas misol uchun oddiy holatda agar bir vaqt o'zida ko'plab ko'plab dasturlar ishlamandesa misol uchun o'sha vaqtda sakkiz kerak bo'ladi chunki uni miyasi to'lib qolmaydi ko'proq narsa bu bir yuz qirq bir yuz oltmish chiqadi sakkizga ikki yuz ellik olti ko'rinishi ideal holatda blu ranglari xuddi shunaqa endi endi o'zi aslida noutbukimiz qancha kuchli bo'lsa shuncha yaxshi noutbukimiz qancha kuchli bo'lsa shuncha yaxshi ofisga misol uchun u ofis uchun kora yetti ham tushveradi kora to'qqiz ham tusharadi farqi yo'q yoki oddiy ofisni ham tushveradi sizni o'zingizni ya'ni iqtisodiyot o'zingizi pulingizga qarab olaverasiz misol uchun qancha kuchli bo'lsa shuncha komfort bo'ladi noutbui misol uchun mana bu kora yetti o'n ikki bu ham misol uchun atai noutbuok lekin ko'rinishi ofisni ofisga o'xshaydi bu ham ofisga ham tushadi ay ayde ham tushaveradi buni ekrani ekrani ful ips ekran aat o'n olti xotirasi besh yuz o'n ikki gigbayt ssd eng katta muammodan bittasi sizni noutbukingiz koro yetti masalan o'zi prosessorlar koray uch kora besh kora yetti kora to'qqiz to'rtta protsessor bo'ladigan bo'lsa bular bir birlaridan nimasi farq qiladi misol uchun ko'pchilik miyasikeladi koray uch masalan kora yetti i5 dan yangi unaqa emas hammasi 4 prosessor protsessor, o'zini ichida o'zining farqlanadigan pokоeniyalar bo'ladi misol uchun shuning uchun noutbu bu videoni chiqarishga qaror qildik qisman oz bo'lsam ham o'puchun tushunch bo'adi keyingi darsimizda bunda a mukammal qilamiz hozir bu boshlang'ich narsa hammasini boshida misol uchun kamchilik xato bo'lishi mumkin bundan keyingi videolarimizda to'liq hammasini bitta bitta azo qilib o'tamiz hamma prosessor auh nima uchun ayuchuchun kerak nima uchun kerak hammasini tushuntiramiz keyin hozir biz hozir sizga faqat hozir interhaqda ma'lumot beryapmiz keyingi videomizda o'zi ikkita katta protsessor bor bu ikkita katta protsessor kompaniyalari bor intel protsessor hamda amd protsessor intel va amd nimafa qiladi qaysi nima uchun kerak unda qancha yяdro bunda qancha yadro hammasini to'liq tushuntiramiz ikkita katta protsessorda ham o'zining masalan intelni o'zini videokartasi bor nvido t ddx imdni o'zini bo'ladi amd readon amd x shunaqa videokarta bo'ladi hamma videokartani bir boshdan tahlil qilib chiqamiz demak endi misol uchun oddiy hp nv bu ham ofisga ham tushadi itga ham tushadi keyin qolaversa tredingga ham zo'r hozir hozir vaqtda hamma uchun ommalashib ketyapti va trading degan kasb bu ularga sensor ekran ekran dyumi kattaroq bo'lsa fud ekran bo'lsa juda ham yaxshi bu hp nv Ryzen 5 5500 ellik besh nol nol sakkizga besh yuz o'ni bo'ladi bular bemalol boshlang'ich ait ham tushaveradi boshlang'ich ayt emas endi o'rta ayt ham tushadi misol uchun kodlash asosan kodlash bilan ishlagan odamuchuhammasi hammasi bemalol tushadi agar koddan tashqari grafik bilan ishlayman desa undan bundan kuchlirog' maslahat beriladi bu misol uchun bu hpnran besh ellik besh nol nol bu yadri olti yadro o'n ikki patok bo'ladi bu bizda i 5 o'n birdan sal kuchliroq lekin i5 12 bilan tengasha olmaydi a 5 b a besh o'n birinchi pakenadan kuchliroq lekin i5 12 ikki bilan tengasha olmaydi chunki i 5 12 da prosessor yadrolari soni bundan ko'proq endi notebook oladigan bo'lsak iloji borcha agar pul yetadigan bo'lsa ko'p smetal bo'lgan yaxshiroq sababi metal ko'pisimiz qirilishga urilishga chidamli undan tashqari notebook qizganda tez sovish ham tezroq soviydi bularga nisbatan oddiy aytganda bularn narxlari uch yuz o'ttiz uch yuz qirq uch yuz ellik to'rt yuz chiqadi noutbukning holatiga qarab misol uchun qirilgan shilingan batareya ekrani boshqa hokazo o'shanga qarab narxlari chiqadi va misol uchun i besh o'n bir i besh o'n bir bu hoat ideal holatda deyarli ishlatilmagan ko'rinish endi ishlatilmagan deganda qancha besh soat besh soat olti soat bo'lsa bu faqat vindos qilingan bo'ladi qisman nimadir teshib ko'riladi o'zi дajе ishlatilmagan hisoblanadi bularni narxlari uch yuz dollar uch yuz o'n dollar chiqadi a besh o'n bir sr espire r spire besh hisoblanadi bu hop yaxshi narxlari shunaqa arzon qilib beramiz bu ofisga ham tushai ham tushiradi ekranlari ful o'zi o'zi ekran degan darsni o'zini bitta qilib alohida o'tishimiz kerak ekran degan temani o'zini bitta video qilib alohida o'tishimiz kerak qanaqa kimga qanaqa ekran kerak nima qilsa qanday farq qiladi ekranlar shu o'sha o'zini o'zini alohida dars o'tishimiz kerak keyin bizda hozirgi vaqtda photoshop corel drive shunaqa dasturlar bora uning uchun noutbugimiz imkon boricha kuchli bo'lishi kerak o'zi iytiga itga eng kamda ko'rchi o'n bo'lishi kerak meni o'zim o'zim shaxsiy maslahatim komfortda ishlayman degan bo'lsa kora a uch o'n bo'lishi kerak agar ko masalan puli kamroq bo'lsa pul yetmay qolsa su hammani sharoiti har xilcha misol uchun puli yetmay qolgan bo'lsa koro uch sakkiz koro uch yetti bo'lishi mumkin ular qisman qanchada vaqt uchun maslahatim uni olmay turib pul yig'ib birdan ko'ro uch o'n yoki ko'roy besh o'n bir koroy besh sakkiz shundoq olgan yaxshiroq undan maslahatim misol uchun koro uch sakkiz bu boshlang'ich aytiga boyagidey arzon modellar misol uchunnvideo video bu fhotoshopga coal drivega artcom shunaqa ya'ni avtocarta ham qisman bemalol ishlasa bo'ladi unaqa to'liq ham boshini bemalol ishlatasiz ya'ni pul kamroq odamlar uchun judaam juda yam foydali bo'ladi bu sakkiz gigabayt а bor bir terabayt xotira va ikki yuz ellik olti ssd bo'ladi bu bui narxi bir yuz oltmish bir yuz elli dollar stab chiqadi bu lenovo bir yuz sakson gaz qayiladigan keyin e, no, albatta har qa notbuk ichida ssd bo'lishi kerak ssd degan prosessor bor xotira e, bor va SD bor. Bir farkı, e, üçün, ssd degan xotira bor ikkita xotirani bir biridan farqi misol uchun ssdg ssd sdg qaraganda kamida olti marta yoki yetti besh marta anaqa bo'ladi tez bo'ladi unga nisbatan ancha tez bo'ladi notbugingiz yoqqaningizda agar xotirasi har bo'lsa ya'ni sd xotira bo'lsa ssd xotiraga nisbatan yoqqan vaqtimizda masalan buni buni yoqsak buni hozir d tasavvur qilsak buni hozir sd deb tasavvur qilsak bu bir minuta yonsa bu besh o'n sekunda yonadi misol uchun o'n sekund yoki sakkiz sekunda yonadi sd xotira bo'lsa keyin albatta hamma noutbuklarni windows qilayotganda windows sistemasini ga urish kerak ssdga vindows ustavka qilinsa agarda har qo'shimcha bo'lsa hard o'zi aloqa turishi kerak hard bu o'zining shaxsiy shaxsiy ma'lumotlar saqlash uchun ssd faqat windows sistema tursa juda ham yaxshi bo'ladi ssdni farqi ssdlar ikki siz btr olasizmi yoki besh yuz o'n ikki olasizmi yoki bi yuz on sakkizo olasizmi farqi yo'q ssd hammasi bir xil gers beradi faqat sizga qo'shimcha xotira bo'lib beradi misol uchun shuning uchun hammasi hammasini megabayt tezligi bir xil i keyin uning sifatiga qarab firmasiga qarabda unga ham alohida bir o'zi noutbuok degan tushuncha juda katta tema men qisman boshlanchi aytib ketyapman qolganlarini har bittasini endi har har bir hafta orasida sd haqida bitta ma'lumot s hd haqida bitta ma'lumot kops haqida bitta ma'lumot berib ketaveramiz har doim Uh, keyin kora yetti o'n kora yetti o'n notbugimiz asus tagi paetka uh, IPS ekran uh, ko'rinishi uh, nakl judayam yed... chiroylii narxlarni nakl uch yuz o'n uch yuz yigirma qilib beramiz deyarli yangi xullas uh, bizda masalan sumkamiz bor sumkani narxi ham juda arzon qilib beramiz sumka o'zimizga опtiм keladi agarda mana mana gapimga javob sifatida aytaman oddiy oddiy bular hammasi narxlari 6 olti 6 dollardan 6 dollar bitta noutbuk bitta sumkani narxi sumkamiz judaham zo'r Baquvat, ichki qismida ichki qismida materikasi va защита bor 6 dollardan qilib beramiz endi bu yerda harichasi bor misol uchun o'zi asl qiymati 7-8 dollar kelganlari ham bor misol uchun qimmatlari ham bor bular ham bular ham o'sha orasida ketib qoladi 6 dollardan bu aynan bizga noutbuk olsangiz shunaqa arzon qilib beramz sumkalar ham biz hozir bu yerda sumka bonus meshka bonus demaymiz sababi biz notbuk o'zini arzon beramiz va sumkani ham arzon arzon beriladi hozir noutbuk narxini na baland qilib qo'yib sumka bonus dey deyishga u to'g'ri kelmaydi o'zi aslida keyin bizda hozirgi keyingi keyingisida igrolarniham to'liq az qilamiz igrovoylar qaysi qanaqa kerak ekran gers qancha bo'lishi kerak ularni hammasini ham azo qilamiz hozir mana bu bizga aksiyaga tushgan bundan iz ko'pi biza ko'p kelib qoldi kora 7, sakkizinchi pokoleniya 16 oltiga ikki bu ham planshet ham planshet ham notebook, ham telefon ko'tarishga juda qulay juda zo'r zaryadlari ham juda yam yaxshi ekan bularni narxlarini keib beramiz masalan uyda o'tirib kino ko'rishga yoki uzoq uzoq safa chiqsa uzoq safa ko'tarilishga judayam qulay misol uchun masoln uchun siz samolyotda bir joya ketyapsiz kino ko'rib ketishga yoki <coughs> it ishlab ketishiham bizda aytib bizdaaytbo't bizda notbuklardi nasiya savdo bo'lib berishga bor uzum nasiya va chakan savdo har bir notbuklarimizni butun viloyatlar butun o'zbekistonda viloyatlar bo'ylab pochta qilib beramiz pochta puli o'ttiz to'qqiz ming so'm qirq million atrofi chiqadi undan tashqari biz notbuklarni ya'ni pgradam qilib beramiz upgrad deganda misol uchun uni raud to'rt bo'lsa sakiz qilib beramiz ssd qo'shib beramiz xullos uni noutbukni kuchaytirib beramiz shunaqa servislarimiz bor o'zimizda keyin bu video hammaga birday yoqmaydi misol uchun bu hozir masalan siz ko'rib turgan odam siz siz ko'rib turgan odam noutbukni yaxshi tushunishingiz mumkin qandaydir kamchiliklar bo'lishi mumkin bu aynan notbukni tushunmagan odamlar uchun ko'proq ya'ni hamma ham bir xil notbuk tushunolmaydi notbukni tushunmagan odamlar ko'rib qisman o'ziga qanchadir qismni bilim oladi endi keyingi darsimizda keyingi dars ham dars ham narxlarda juda yam chuqurlashtirib o'tamiz bu hozir shunchaki kirish bo'ldi inter qism bo'ldi keyingisidi juda yam ajoyib qilamiz ko'rishguncha xayr